Xonsaroy turar joy majmuasining ro'parasida joylashgan hamda Turon metrosiga yaqin joyda 9 etajli domimizning 7 qavatida 4 xonali kvartiramiz sotuvga qo'yilmoqda. Ko'rib turganingizdek, kvartiramizni verandasi kattagina, maza qilib choy ichib atrof tomosha qilsangiz bo'ladi. Bu yoqda oshxona qismi ko'rishingiz mumkin. Uyimizning hol qismi, bu yoqda kiraverish qismi hamda hojatxona joylashgan. Bu yoqda yana bitta xonasi, kattalar xonasi sifatida foydalansangiz bo'ladi. Keyingi xona. Bu yoqda yana bitta xonasi bor. Bolalar xonasi sifatida foydalansangiz bo'ladi. Uyimizda 3 ta konditsioner o'rnatilgan. Uyimizning sanuzeli. Bu yoqda yana bitta zal qismi ko'rishingiz mumkin, juda ham katta. Uyimizning kvadraturasiga keladigan bo'lsak, 95 98 kvadrat, narxi zo'r. 110 ming deb uy egalari tomonidan baholandi. Uyimiz yoqqan bo'lsa, pastdagi raqamlarga aloqaga chiqib, biz bilan bog'lanishingiz mumkin.